afifa o'ziga kelib tepasida muloyim jilmayib turgan yosh vrach yigitni ko'rdi ana aytmadimmi hozir uyg'onadi deb yonboshiga o'girildi vrach quvonch bilan keyin yana afifaga qaradi qalaysiz opa tuzukmisiz afifa vrachga ma'nosiz loqayt tikilib turdi bu nigohda nega meni qutqardinglar nega tinchgina o'lib ketishga qo'ymaysizlar degan so'zsiz savol bor edi vrach yigit buni tushundi qisdi. Yashaydigan kuningiz bor ekan hali xudo o'zi qaytarib berdi biz bir sababchimiz xolos vrachlar odatda buning teskarisini gapirishadi og'ir ahvoldagi bemorni hayotga qaytarish bobida ko'rsatgan va matonatlarini bu qadar oddiy jo'n izohlab chippakka chiqarmaydi bu bola bo'lsa bizlar sababchimiz deydi aynan shu gapi afifaning ham jahlini qo'zg'atdi ham kulgusini keltirdi yigitga diqqat bilan qaradi yuzi bug'doyrang oqish qoshlari yo'g'on va quyuq kipiklari zich uzun Gözleri qop qora bo'lsa da shafqatmi mehribonlik bilanmi opa deyishiga qaraganda afifadan kichik bo'lsa kerak yo'g'e tibbiyot institutini bitirgan bo'lsa kamida tengqur yo kattaroq opa degani hurmat yuzasidan bo'lsa kerak oshqozoningizga rahmat ayting dedi vrach kulimsirab dorini ichganingizdan keyin anchagina vaqt o'tgan bo'lishiga qaramay uni hazm qilmagan chamasi tirishish spazm holatida bo'lgani bois dori qonga so'rilmay turgan shuning uchun uning asosiy qismini yuvib tashlashga muvaffaq bo'ldik jigaringiz biroz kattalashgan ekan kasal bo'lganman o'tgan yili shunaqami qon tahlilida sezilmadi ku demak yengil shakli bo'lgan keyin vaqtida yaxshi davolangansiz jigarning kattalashuvi esa zaharlanish paytida muqarrar holat biz uni yaxshilab yuvdik muolajalar qildik hozir ancha kichraydi asl holiga qaytadi rahmat deya shivirladi afifa qoni qochib quruqshab gezargan lablarini zo'rg'a qimirlatib mengami oshqozoningizgami kulib so'radi vrach sizga arzimaydi darvoqe mening ismim ramiz sizning ismingiz ramizesimda Ism yo'q dedi afifa suhbatni davom ettirgisi kelmay vrach yigit esa bundan xafa bo'lmadi bo'lishi mumkin dedi u xotirjamlik bilan ba'zida kishi zaharlanish oqibatida xotirasini butkul yo'qotishi ham mumkin mayli ko'proq uxla hammasi vrach chiqib ketdi afifa ko'zlarini yumdi hyotda ishi yurishmagan odamning o'limda ham omadi kelmas ekan da deb o'yladi endi nia qilaman keyin tergovchi keldi o'zini po'latov deb tanishtirdi kim sizni bu ishga majbur etdi deb so'radi o'zim dedi afifa shoshib hech kimga hech qanaqa davoyim yo'q bir zum tikilib turdi keyin nimadir esiga tushib chiqib ketdi hamshira kirib ukol qildi dori ichirdi afifa holsizlanib uyquga ketdi bir soatlardan so'ng uyg'ondi boshida xolasi o'tirganini ko'rdi nima ishlar qilib yuribsan tentak qiz dedi yig'lamsirab xola meni pichoqsiz so'ymoqchimisan hech kimga davoim yo'q deb tergovchiga aytdim ku dedi afifa uning yuziga qaramay rahmat jonim qizim rahmat meni malomatga qo'ymaganing uchun ammo lekin milisa baribir tergov qilyapti meni anavi o'rtamizdagi gaplarni gapirib yurmagin tag'in qaysi gapni deb so'radi g'ash kelib afifa garchi gap xolasining dugonasi qilgan taklif haqida borayotganini sezgan bo'lsa ham haligi xorijga borib ishlash haqidagi taklif haqida churq etma tag'in seniyam meniyam hammamizni qamab yuborishmasin xotirjam bo'ling aytmayman aybarakaa qo'g'irchog'im aqlli qizimdan o'zim o'rgilay mana senga shirin shakar sharbatlardan olib keldim sharbatni ko'proq ichishing kerak ekan anai dorini jiganingdan yuvib tashlash kerak vrachlaring bilan gaplashdim ahvoling yomon emas uch to'rt kunda javob berishadi keyin o'zim parvarishlayman oyday bo'lib ketasan qishloqdagilar bilishmasin dedi afifa xolasining ko'ziga tik qarab keragi yo'q umuman hech kim bilmagani yaxshi xo'p qizim hech kimga aytmaymiz xola ketdi afifa unga pasportimni olib kelib bermasanglar hammangni sotaman deb tahdid qilsam bo'lmasmidi hozir issig'da yo'q deyolmasdi ku deb o'yladi keyin o'zini koyidi nahotki men shunchalikka borsam axir unaqa qiladigan bo'lsam xolamdan nima farqim qoladi kechga yaqin hamshira chiroyli kattakon xaltada bozorlik bilan xat olib kirdi manavini bir kishi berib ketdi avvaliga kirmoqchi bo'ldi keyin yaxshisi hozircha bezovta qilmayin keyinroq kelaman dedi afifa bu bukloli qog'ozni xat qisqagina edi azizim afifa bilaman hozir sizning ko'zingizga ko'rinishga haqqim yo'q oldingizda gunohkorman ammo payti kelganda hammasini tushuntirmoqchi edim siz esa bekor qilibsiz axir yuzma yuz gaplashib izoh talab qilganingizda bo'lardiku o'zingiz bir paytlar aytgan gap esingizdami shunday paytlar bo'larkanki odam o'z ixtiyorida emas muayyan holatning izmiga tushib qolar ekan degandingiz to'g'rimi men siz qaytib kelishingizdan oldin ana shunday holat izmiga tushgandim qaytib kelganingizdan so'ng sizning yordamingizda o'sha asirlikdan asta sekin qutulmoqchi edim o'sha siz guvoh bo'lgan uchrashuv so'nggisi edi siz bo'lsangiz masalaning mohiyatini chuqur tushunmay zaif odamning ishini qilmoqchi bo'libsiz siz axir kuchli edingiz ku bu haqda yaqinginada gaplashgan edik ku mayli hozir o'pkagina araz payti emas tezroq sog'ayib chiqing hammasi yaxshi bo'ladi men ertaga yana kelaman rozi bo'lsangiz oldingizga kiray ruxsat bermasangiz zorim boru zo'rim yo'q lekin baribir siz bilan yana uchrashishdan umidvorman ehtirom bilan subut xatning javobini ertaga menga o'zingiz chiqarib berasiz deb ketdi javob yozasizmi deb so'radi hamshira yo'q sizga hech qanaqa gaplar yo'q ekan deb ayting afifa sizni ko'rishni ham istamas ekan degan qo'shimchasini aytmadi zero ko'nglida agar chindan sevsa hamshiraning gapini inobatga olmay kirib kelishi kerak degan ilinji bor edi. Afsuski, subut kirmadi hamshiraning aytishicha u kishi meni tushunmayapti debdi yu qilib kelgan bozorligini unga tutqazib chiqib ketibdi afifa xo'rsindi subut akasining shiddati bu qadar omonat zaif ekanidan o'kindi muhabbat deganlari o'zi bor narsami degan savol og'ushiga mabodo bo'lgan taqdirda ham u muvaqqat narsa shekilli boshlanadi kuchayadi keyin esa susayib oxir oqibat tugaydi unda nega afifaning subutga bo'lgan muhabbati haligacha tugab bitmadi kuchaysa kuchaydiki zarricha susaygan emas hatto undan yuz o'girishga qat'iy ahd etgan boshqa kishigachiqishga qaror qigaamkuchini yo'qotgan emas aslida tunov kungi voqeadan keyin aianing o'rnida har qanday ayol bo'lsa ham subutga nisbatanmuini tubdan ozgartirgan bo'lardiu alamini o'zidan olmoqchi subut akasining xiyonatini ko'rmaslik kuymaslik maqsadida bu yolg'onchi dunyoni tark etmoqchi bo'ldi xolos nima bo'lsa bo'lsin men uni abadiy sevaman deya pichirladi afifaning lablari u holda nega qabul qilmadim nega loqal xatiga o'pkagina ohangida bo'lsa ham javob yozmadim deya o'zini so'roqqa tutdi u bilmasam deya yelkasini qisib pichirladi u sevamanu ammo kechirolmayapman balkim hech qachon kechirolmasman unday bo'lsa nega yana undan madad kutasan nega uning yordamiga muhtoj bo'lib takror takror suykalasan o'zingni o'zing nega bunchalar xo'rlaysan yerga urasan nahotki uning ko'magisiz mustaqil erkin yashay olmasang yashashga harakat qilib ko'rdim ku omadim kelmadi ku sen salgina qiynalgan zahoting tushkunlikka tushyapsan irodasizlik qilyapsan holbuki endi oliy ma'lumotlisan qo'lingda diploming bor hayotda ancha muncha tajriba orttirding nahotki jur'at jasorat ko'rsatib qiyinchiliklarni yengib chiqa olmaysan chindan ham menga nima xalaqit beradi nega xolam aytganiday chiroyli ayol bo'la turib baxtli yashash yo'lini topa olmayapsan uyat nomus odamlar nima deydi singari andishalar tushovidan qutulishim bunchalar qiyin axir odamlar bu gaplarni kim qachonlar unutib yuborishgan ku o'g'ri qarisa so'fi g'ar qarisa otim bo'lishi ayrimlar uchun oddiy holga aylanib qolgan ku tirikchilik ayb emas degan niqob ostida nima ishlar <imdia> bo'lmayapti kim yolg'onni qoyilatsa aldamchilikka ko'zbo'yamachilikka usta bo'lsa o'sha ot ustida ku yolg'onchilarni yolg'on bilan firibgarlarni firib bilan yengib yashasam bo'lmaydimi yo bunga aql idrokim qobiliyatim yetmaydimi yetadi qyatim nega ikkilanasan nega chekinasan nega alamingni oz joningdan olmoqchi bo'lasan ey nodon qiz raqiblaringni aql bilim bilan kerak bo'lsa hiylayu makr bilan yengib chiqmaysanmi dedi kutilmaganda qat'iyat bilan ovoz chiqarib afifa u xayoliga bir necha kundan buyon takror takror kelayotgan fikrdan boshida bir qadar qo'rqib taqlikaga tushgan so'ngra asta sekin ko'nikib qolgandi hozir shu lahzada esa xo'sh nima bo'pti degan qat'iy qarorga keldi bu qarori ruhini ko'tardi kayfiyatini yaxshiladi miyasida kelgusida qilmoqchi bo'lgan ishlarning aniq rejasi tug'ila boshladi kunlar o'tgani ahvoli yaxshilangani sari rejasi miyasida pishib bordi bir kuni nomosshomga yaqin ramiz kirdi bugun dedi u kechki nonushtadan so'ng muolaja xonasiga kelsangiz sizga gapim bor aniqrog'i bir masalada maslahatingiz kerakmayli dedi afifa biroz hayron bo'libadedi chiqb kechki soat sakkizlarda afifa muolaja xonasiga yo'l oldi iltimosim sizni hayron qoldirgan bo'lsa kerak deb so'radi ramiz afifaga qarshisidan joy ko'rsatar ekan ha dedi afifa ma'yus jilmayib men o'zim bu ahvoldamanu sizga qanaqa maslahat berishim mumkin rostini aytsam men ham shu kunlarda aynan sizning ahvolingizga tushib yuribman voy nega endi astoydil hayratga tushdi afifa qo'ysangizchi siz erkak odam qo'lingizda gulday kasbingiz bor tashqaridan qarasangiz shunday tuyuladi chuqur aslida mana masalan siz meni necha yoshda deb o'ylaysiz afifa yigitning yoshi o'zidan kamida ikki uch yosh kattaligini sezib turgan bo'lsa ham ko'ngli uchun kamaytirib aytdi yigirma beshlardadirsiz da topolmadingiz allaqachon o'ttizni urib qo'yganman men tengilarning hozir ikki uchtadan bolasi bor men esam uylanish oila boqish o'rniga hali ijarada yashab topganimni qornimdan orttirolmay yuribman uylanay desam uyim yo'q uy desam pulim yo'q uyi ham puli ham bor boyvucha qizga uylaning da dedi afifa kulimsirab yoki shunaqasini topolmayapsizmi tiqilib yotibdi bir ikkisi hatto odam ham qo'ydirgan men esa xotinga qaram bo'lib yashashdan orqilaman bu yigit uchun o'lim ku ota onangiz bormi ular yordam qilsa bo'lmaydimi otam bir umr o'qituvchi bo'lgan 11 bola 6 o'g'il 5 qiz men o'g'illarning kenjasiman sho'rlik 5 o'g'il 5 qizni joyli qilib o'tgan yili vafot etdi. Meni uylantirishga ulgurmay ketdi. Xudo rahmat qilsin. Aka-opalaringiz ko'p ekan-ku. Ularning bari qishloqda bari o'qituvchi ota kasbini egallashgan ustiga ustak ota izidan borib hammalari serfarzand noshukrlik bo'lmasin. Az yordamlashib turishadi lekin qo'ldan berganga qush to'ymas deydilar deydilaron topishingiz ham yomon emasdir bemorlardan tushib tursa kerak kerakramiz bir lahza jim qoldi keyin afifaning ko'zlariga allanechuk bir shafiqlik bilan tikilib ohista gapini davom ettirdi men tabiatan halol ishlashga halol yashashga o'rganganman keyin bizning bo'limga keltirilgan bemorlarning aksariyati odatda tirik qolmaydi sizga o'xshab xudo asrab qoladiganlari juda kam ba'zi vrachchilar bemorning o'lishini bilsa ham pul olisharkan ku dedi afifa nega shunday deganini no o'zi ham anglamay bor anglamayborshunaar ham lekin men xudoga shukur hali biror marta bemorning yoki uni olib kelgan kishining qo'liga qaraganim yo'q kelgusida ham shunday qilmoqchi emasman unda qo'shimcha ish oling tadbirkorlik bilan shug'ullaning shuni o'ylab yuribman biznes qilsam bir ikki o'rtoqlarim dorifurushlar bilan sheriklik qilishdi lekin ochig'ini aytsam oldi sotdiga sirayam quvim yo'q o'qituvchining bolasi bo'lganim uchunmi qonimda savdogarlik yo'q savdodan nuqul zarar ko'raman biznes qilsamu bankrot bo'lib ahvolim bundan ham battarlashmasin deyman da unda sizga nima deb maslahat berishni bilmadim biz ham fermerlik qilamiz deb sinib qolganmiz kecha sizni so'rab subut sokin degan odam kelgan edi men u kishini orqavorotdan sal pal bilardim yaxshi ijodkor hozir omadi chopgan bizneschi katta nashriyot rahbari u kishi bilan ancha suhbatlashdik subot aka mendan afifaxonga yaxshilab qarang dardini ko'rmaganday bo'lib ketsin deb iltimos qildi pul bermoqchi bo'ldi men olmadim shunda u kishi biron yordam kerak bo'lsa tortinmay menga uchrang dedi ha u kishi yaxshi odam yonlariga borsangiz yordamini to'g'ri maslahatini ayamaydi dedi afifa va xayolidan yigit mendan shu masalada maslahat so'ramoqchi ekandi degan fikr o'tdi keyin so'radi telefonlarini berib ketgandir ha berdi lekin men bir narsaga hayron qoldim ehtimol buni men bilishim shart emasdir har qalay u kishi nega sizning oldingizga kirmadi shoshib turgan bo'lsa kerak vaqti bo'lmagandir dedi afifa qizarib men boshqa narsani o'yladim u kishini mashhur zavodchi boy mirmadi sadiyevning qizi shahardagi taniqli bizneschi ayollardan biri fariza xonim bilan yaqin munosabatda deb eshitgandi shuning uchun ortiqcha gap so'zga o'rin qolmasin deganmi to'g'ri o'ylabsiz dedi afifa yana g'amgin jilmayib har holda bir narsani sizdan so'rashga ijozat bersangiz siz bersangizbutkul ajralib ketgansiz a buul rahmat sizga dedi ramiz sevinchini yashirolmasdan keyin dangal gapga o'tdi men siz bilan agar qarshi bo'lmasangiz yaqinroq tanish bo'lishni suhbatlashib maslahatlashib turishni istardim shartmikan siz meni yaxshi bilmaysiz ku bilaman deyarli hamma narsani bilaman uzr ku lekin militsiya xodimlari bilan suhbat asnosida tarjimai holingizni ham deyarli to'lasincha bilib oldim faqat subut sokin bilan o'rtalaringizdagi keyingi munosabat qandayligini bilmasdim buni o'zingiz aytdingiz demak bu sizga nima uchun kerak siz bilan do'stlashmoqchiman ehtimol do'stligimiz undan ham mustahkamlanib bormikan siz uylanmagan Men... keling hozircha kimning oilaviy ahvoli qanaqa ekanligi haqida gapirishmaylik hammasini vaqt ko'rsatadi hozircha aqalli do'st bo'lib turishimizga qarshilik qilmassiz qarshi emasman dedi afifa va ichida obbo yana bir oshiq deb o'yladi chiqishda telefoningizni manzilingizni qoldirib ketasiz a mayli lekin mening ham sizga o'xshab manzilim yo'q ijarada yashayman hali ishga ham joylashmadim nasib etsa hammasi yaxshi bo'lib ketadi ilohim ramiz indiniga yana navbatchilikka qolibdi kechqurun afifani hayron qoldirib yana suhbatga chorladi bilasizmi dedi hayajonlanib kasalxonamizga afrikadagi bir necha mamlakatlarga borib ishlash uchun bir nechta taklifnoma kelibdi ushbu loyiha birlashgan millatlar tashkiloti tomonidan uyushtirilayotgan ekan borib ishlaganlarga katta maosh to'lanar emish bir ikki o'rtoqlarim yaman arab respublikasiga borishmoqchi men ham shunga yozilsam nima deysiz albatta yoziling dedi afifa unda do'stligimiz nima bo'ladi mobodo ishim yurishib xorijga ketib qolsam siz meni kutasizmi erga tegib ketmaysizmi kim ham olardi meni boravering qaytib kelib uy olsam meni ijaraga qo'yasiz shunaqami kulib so'adi afifa ijaragir emas beka bo'lasiz afifaxon rostini aytsam sizni birinchi marta o'sha behush holatda ko'rganimdayoq yaxshi ko'rib qolganman hayotda bunday hollar ko'p uchraydi o'zingga har tomonlama yoqadigan qizni izlab topolmay yurasanu kunlardan bir kuni mutlaqo kutilmagan joyda tasodifan joydasevib qolasan o'zi haqiqiy sevgi bir ko'rishdayoq tug'iladi deb eshitganman meni tushunyapsizmi gaplarim chin ishoning meni o'tmishingiz mutlaqo qiziqtirmaydi siz hayotda qiyinchilik ko'rgan qiynalgan ayolsiz menga xuddi shunaqa umr yo'ldoshi kerak menga tegasizmi agar ramiz aka shoshmang iltimos dedi afifa uning gapini bo'lib o'zingiz kuni kecha aytdingiz ku hozircha do'st bo'laylik deb men sog'ayib chiqayin ishga joylashib hayotimni bir izga solayin siz ham mo'ljalingizdagi rejalarni amalga oshiring keyin bir gap bo'lar agar tegsangiz xorijga ham bormay shu yerda bir iloj qilib yashardik ikkalamiz birga bo'lsak qiyinchiliklarni yengish oson kechadi afifa chuqur uf tortdi men unaqa qiyinchiliklarni yengaverib bezor bo'lganman deb yigitni xafa qilgisi kelmadi bilasizmi dedi u siz xorijga borib ishlab uch to'rt so'm pul topib keling uy oling men ham biroz o'zimni eplab olay shunda qiyinchiliklar ham kamroq bo'ladi unda rostdan ham kutasizmi deb so'radi hayajon ichra afifaning qo'llarini qaynoq kaftiga olib ramiz buni ko'rsatadi po'latovning oxirgi tashrifi ham avvalgilari singari og'ir o'ng'aysiz holatda kechdi axir aytdim ku hech kimdan domangir emasman hamma ayb o'zimda keyingi paytlarda ishim yurishmagani bois tushkunlikka tushdim boshqa chora topmasdan ana shunaqa ahmoqona ishga qo'l urdim buning uchun hammalaringizdan yana bir marta kechirim so'rayman yaxshi men sizni tushundim dedi po'latov ixtiyorsiz ravishda afifaning siluv chehrasiga takror takror suqlanib tikilar ekan xotirjam bo'ling hech kimni javobgar qilmaymiz men ham endi sizni ortiqcha bezovta qilmayman faqat kasalxonadan chiqqaningizdan so'ng yana bir martagina uchrashsak rasmiyat uchun ba'zi qog'ozlarga qo'l qo'yishingiz kerak qachon javob beramiz deyishyapti yaqin kunlarda unda chiqqan kuningizmi ertasigami telefonga qo'ng'iroq qilasiz chiroyli tashrif qog'ozini uzatdi mayli siz qoozixavtlanmag suhbatimiz militsiya bo'limida emas biron qahvaxonada bo'ladi rozimisiz menga farqi yo'q ishqilib shu ishni tezroq bekitib yuborsangiz bo'ldi albatta bekitamiz demak uchrashguncha xayr